Xola, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchab qolmayapsizmi? Ehtiyot bo'ling. Xolajon, mana shu shahrimizni gullab yashnashiga hissangiz qo'shganingiz uchun rahmat sizga kattakon. Mana shu insonlar ko'pchilik tushunishmaydi, bilishmaydi, shahar ozodaligiga qarashmaydi. Yoshlarga insof bersin ilohim, e'tibor bersin tozalikka. Yoshingiz nechida, xolajon? Yoshim 60da. 60 ga kirdingizmi? 60 yoshda mehnat qilyapsiz. Gap yo'q. Rahmat, xolajon, sizga. Mana sovg'amiz sizga Uy top Olmaliq nomidan qabul qilasiz. Sheriklaringiz bilan choy ichib, issiqqina. Olmaliq shahrida yangilik qilganmiz. Uy joy sotuvida, ijaraga, bilasizmi, qiynaladi odamlar uyni sotishga yoki uy topmoqchi bo'lsa, ijaraga. O'shanga odamlarga qulaylik qilib qo'yganmiz. Telegram bot yaratganmiz. Uy top Telegram-bot deb izlaydi odamlar. Misol uchun, bu dasturimizda holi qarang. Kirgandan keyin botimizda xarita bor. Xaritada hamma joyda uylar bor. Mana. Xohlagan uylarini ko'rishi mumkin, sotib olishi yoki e'lon joylashligi mumkin. Ya'ni Olmaliq shahridagi uylar narxini shunchaki bilib qo'yishi ham mumkin kirib. Xolajon, rahmat, charchamang, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shahrimizni shunaqa qilib gullab, yashnab, go'zal bo'lib turganiga katta hissasini qo'shayotgan shunaqa insonlarga bitta layk bosib qo'yinglar, qaranglar shahrimiz gullab ketganini.